Assalomu alaykum. Har qanday kitob aslida xitob. Demak, unda nimanidir aytish ilinji bo'ladiki, muallif qo'liga qalam oladi. Xuddi shu ma'noda kuni kecha taqdimoti bo'lib o'tgan ushbu kitobga e'tiborlaringizni qaratishni so'rayman. Ustozimiz akademik Oqil Umrzoqovich Salimovning qalamiga mansub bo'lgan Yangi O'zbekiston davlati deb nomlangan kitobni taqdimoti bo'lib o'tdi. Ushbu kitob qaysidir ma'noda davlatimiz rahbarini olib borayotgan siyosati va uni tahliliy nazardan o'tkazish va ustoz-shogirdlik an'anasi taraqqiyot tantanasi bilan bog'liq ekanligini isbotlash o'rnida ham juda katta ahamiyatga ega ekanligini ta'kidlab o'tmoqchiman. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan fan arbobi, Oliy maktab xalqaro fanlar akademiyasining O'zbekiston bo'limi prezidenti, Respublika iste'dodli yoshlarni qo'llab-quvvatlash Ulug'bek jamg'armasi raisi, texnika fanlari doktori, professor Oqil Umrzoqovich Salimovning ushbu kitobi turli matbaalarda nashr etilgan maqolalarni qayta ishlangan holatdagisi sifatida alohida o'rin tutadi. Kitobni varaqlab ko'rsangiz, 3ta fasldan iborat, bu nihoyatda mohiyatli. Bu borada albatta ma'naviyat nashriyotiga, xuddi shuningdek nashr uchun mas'ullar Qahramon Guronboyev, Minhojiddin Mirzo Hojimatov va mas'ul muharrir sifatida Narzulla Jo'rayev, siyosat fanlari doktori, professorning ham xizmatlari katta. Biz ularga minnatdorchilik bildiramiz. Eng muhimi, ustoz ushbu kitob orqali birinchi qismga e'tibor qilsangiz, ijtimoiy davlat odimlari deb nomlangan. Demak, qutlug' qadamda hikmat ko'p. Demak, o'z-o'zidan har qanday ulug' odim qutlug' xodimga bog'liqligini va qutlug' xodimlarning harakati bilan boshlanishiga ishora bor. Bu yerda eng muhimi tarix bilan va bugungi farovon hayotni, bugungi olib borilayotgan oqilona siyosat va islohotlarning o'z o'rni borligini, bu esa yangi O'zbekistonning ruhi va shukuhi bilan bevosita bog'liq ekanligini muallif alohida uqtirgan. Mana bunday varaqlab ko'radigan bo'lsangiz, Abu Nasr Farobiyning bir fikri keltiriladi. Insonning mohiyati aqlda, aqlning mohiyati xatti-harakatda bilinadi. Demak, doimiy harakatda, izlanishda bo'lgan inson albatta o'zi uchun ham, xalqi uchun ham e'tiborga molik bo'ladi va ulug' vazifalarni bajaradi. Kitobda xuddi shuningdek o'qituvchining obro'sini, sha'nini ulug'lash, ilmning qiymati, olimning qadrini oshirish borasida davlatimiz rahbari Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni olib borayotgan ishlari alohida e'tiborga molikligi ham uqtirilgan. Bu o'rinda bir narsaga e'tibor qilamiz. Har qanday jamiyatning g'oya va mafkurasi, har qanday davlatni, mamlakatni o'zining mafkurasi va g'oyasi bo'ladi. Demak, ana shu g'oyani xalq ongiga singdirish bilan bog'liq bo'lgan jihatlar alohida e'tiborga molik. Shuning uchun g'oyaviy immunitet deb nomlangan ushbu qismda shu narsani ko'rish mumkin. Mana har bittasi o'ziga xos maqsad va mohiyatga ega. Ijtimoiy davlat odimlari, ma'rifatli jamiyat sari yangi O'zbekiston jahon mehvarida deb nomlangan va har bitta qism bir-biri bilan uzviy bog'langan, bir-birini to'ldiradi va bir-birini boyitadi. G'oyaviy immunitet, ma'lumki, O'zbekistonda 60%dan ko'proq yoshlar tashkil etadi. Demak, davlatimiz rahbarini alohida e'tibori bor, e'tirofi ham bor. Xalq dengiz bo'lsa, yoshlar uning to'lqinidir. Demak, ana shu to'lqinni biz ongi shuuri, uni g'oyaviy immuniteti qay darajada ekanligiga har birimiz mas'ulmiz. O'qituvchi sifatida, ota-ona sifatida, mas'ul rahbar sifatida doim e'tiborli bo'lishimiz zarur. Oqil Umrzoqovich bu borada yoshlarning ongi shuuriga ta'sir etish va ularga aniq ma'lumotlarni yetkazish, har xil yod g'oyalarga, yov g'oyalar ta'siriga tushib qolmaslik uchun nima qilish kerak degan masalani ham ko'ndalang qo'yadi. Targ'ibotchilarni ham, bu ishga mutasaddi va mas'ul insonlarni ham ana shu jarayonga fikrini tortganligi e'tibordadir. Qarang, xo'p, biz bu ishni amalga oshirganda nimaga e'tibor qilishimiz kerak? Birinchisi, ta'sirchanlik bo'lish kerak. Bizning har bir so'zimiz ta'sirchan, jozibali, tinglovchi qalbini jumbushga keltiradigan,
Uning ongi shuurida mustahkam o'rnashadigan fe'l atvorni yaxshilik sari burishga ta'sir o'tkazadigan bo'lmoqli lozim. Bu borada afsuski bizning leksikonimiz eskirgan, lug'aviy boyligimiz yetarli emas. Hamma gaplarimiz to'g'ri, faqat u umumiy tafsilotdan, bayondan iborat. So'zlarimiz haroratsiz, tinglovchini, xususan yoshlarni o'zimizga jalb eta olmaymiz deb birinchi muhim vazifa sifatida ta'sirchanlikni qo'yganlari bejiz emas. O'ylab ko'ring. So'zdan so'zning farqi bor, 32 narxi bor deydi. Demak, har bir so'zning o'zining o'rni, ma'nosi, vazni, qamrovi, ko'lami, hidi bor. Faqat didi borlargina biladi va to'g'ri qo'llay oladi. Ustoz e'tirof etgan ana shu ta'sirchanlik yoshlarni ongiga ta'sir etadigan darajada yetkaza oladigan so'zlar quruq so'zlardan, quruq bayonlardan iborat bo'lmasligi kerak. Ular buni his etsin, ular his etib anglasin va O'zbekistonni, yangi O'zbekistonning kelajak bunyodkori bo'lgan 3-chi renessansning bunyodkori bo'lgan yoshlar vatan uchun, shu mamlakat uchun astoydil intilsin degan da'vat xitob borligini anglamaslik mumkin emas. Yana bir jihatga e'tibor qilaylik. Mana Navoiy hazratlarining bir fikri bor. Odamning tabi so'z bilan, suvning ta'mi muz bilan, taomning ta'mi tuz bilan. Demak, ana shu ta'sirchanlik nihoyatda muhim. Davlatimiz rahbari ma'naviyatga ilk bor ta'rif bergan paytlarda ta'sirchan degan so'zga alohida urg'u qilganlar bejiz emas. Ma'naviyat eng ta'sirchan va qudratli qurolimiz. Qachon u qudratli qurol bo'lishi mumkin? Uning ta'sirchanligi ta'minlansa, ana shundagina qudratli qurol bo'ladi. Demak, aytadigan so'zimiz targ'ibotni turli mexanizmlardan foydalanib, yoshlar ongiga singdira oladigan kuch so'z orqali bo'ladi. Demak, so'zdan so'zning farqi bor, 32 narxi bor degani bu so'zlovchiga ham tegishli. Har kim o'qiydi, biladi, ko'rgan, bilgan, eshitgan narsasini yetkaza olish mahorati nihoyatda muhim ekanligiga ishora bor bu yerda. Finlandiya, Yaponiya ta'lim tizimida mantiqiy mushohada yuritish, tanqidiy nazar bilan tahliliy nazarni uyg'unligiga erishish borligi behuda emas. Sababi o'quvchini qiziqtira olmaydigan o'qituvchining ham qizig'i yo'q. Shunday ekan, qiziqtira olish mahorati bilan bog'liq bo'lgan jihat nihoyatda muhim. Ularning e'tiborini jalb etsangiz, ular intiladi va bu ham muhim hisoblanadi. Ikkinchisi esa hozir javoblik deb ustoz e'tirof etganlar. Ma'lumki, axborot xuruji avj olayotgan bir paytda hozirgi yoshlarni hayratda qoldirish oson emas. Xususan talaba yoshlarning keng imkoniyatlarda internet tizimidan foydalanishga bo'lgan katta qiziqishini nazarda tutsak, g'oyibiy tarbiyaviy ishlarda hozir javoblik, bugunning gapini ayta olish, bugunning muammosiga obyektiv yondosha olish, yosh tinglovchini bunga ishontira bilish alohida tayyorgarlikni va qobiliyatni, yuksak bilimlar saviyasini taqozo etadi deb o'rinli e'tirof etganlar. Notiqlik retorika bu ishontira olish san'ati. Demak, ishontira olsangiz, o'zingizga, so'zingizga ishontira olsangiz, demak, yoshlar sizga ergashadi. Yoshlar sizni izingizdan borib, ulug' maqsadlar sari intiladi va davlatni yangi O'zbekistonning shukuhi va ruhiga kamarbasta, joni payvasta bo'ladi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Uchinchisi sifatida mana ustoz konkretlilikni aytganda, fikrlarimiz aniq, lo'nda, yoshlar ongiga tez kira oladigan, qalbini zabt eta oladigan bo'lmoqli lozim. Ko'p so'zlilik auditoriyani esankiratib zeriktirib qo'yadi. Hozirgi tezkor va shiddatli zamon ta'sirida shakllanayotgan yoshlar ruhiyatini egallash uchun qisqa, aniq, lo'nda va isbot talab qilmaydigan xulosalar bilan minbarga chiqish samara berishi mumkin xolos edi. To'g'ri gap. Chunki minbar sari intilar ekanmiz, minbar sari 1001 qadam bor. Buning uchun tajriba kerak, saviya kerak, mashq kerak, targ'ibotni va tashviqotni turli usullardan foydalanish maqsadiga muvofiq ekanligiga ustoz e'tibor qilyaptilar. Mana bu yerda bu o'z-o'zidan juda katta bilim, zamonaviy jarayonlardan xabardorlik va ular mohiyatini chuqur tushunganlik, mavjud fikr va xulosalarni yetarli darajada jozibador qilib yetkaza olish tajribasini taqozo etadi. Demak, notiqlik san'ati so'z jozibasi muhim omil bo'lib xizmat qiladi deya uqtiradilar. Shunday ekan, nutq, notiq, mantiq degan uchta tushuncha arabcha so'z
bitta o'zakdan yasalgan har qanday nutq mantiq bilan bezangan bo'lish kerak. Mantiqsiz nutq bug'doysiz boshoq, puch yong'oq. Uni bizga kerak yo'q. Shuning uchun ham mantiqiy asosda ularni qalbiga, yoshlarni qalbiga biz ta'sir etmasak, yod g'oya, yov g'oya bunga imkon beradi. Shuning uchun ham e'tirof etganlarday, davlatimiz rahbari uqtirib o'tganlarday, demak, yoshlarning bo'sh vaqti düşmanning, yovning ish vaqti. Demak, uni ongiga ta'sir qiladigan yo'llar bilan yondashadiki, qarabsizki, o'zimizni farzandlarimiz, o'zimizni bolalarimizni qandaydir yod g'oyalar ta'siriga tushirib, ularni ongi shuurini buzadi va natijada turli qo'boruvchilik harakatlarini qilishi mumkin. Shuning uchun ham Navoiy hazratlarining bir hikmati bor. Düşman maqoloti bang xayoloti. Nima degani bu? Düşmanning maqolati aytadigan so'zi bang chekkan holatga keltiradi. Bang chekkan odam bangi demak sarhush bo'lib qoladi. U hech narsani tushunmaydi, idrok etmaydi. Yur degan yo'lga sehiniy tarzda, ongsiz ravishda shunda kirib ketishi mumkin degan gap bor. Shuning uchun biz o'zimizni so'zimizni ta'sirchan ifoda etish uchun targ'ibot bilan bog'liq jarayonga alohida e'tibor qilish kerakligini mana g'oyaviy immunitet qismida alohida e'tirof etganlar bejiz emas. Shuning uchun ham doimiy ravishda davlatimiz rahbari yoshlarga murojaat qilib, yoshlarni ongi shuuriga bilan bog'liq holdagi 5 ta muhim tashabbus ham behuda emas. Aynan yoshlar ana shu 5 ta muhim tashabbus to'la amalga oshsa, bizning kelajagimiz porloq, istiqbolimiz yanada yorug' bo'lishiga ishora borligini bilmaslik mumkin emas. Shuningdek, davlat rahbarining mana yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi degan kitobi juda muhim kitob. Men buni 5 marotaba o'qib chiqdim. Shuni birinchi jumlada qarang. Aytiladiki, dunyoda hech qachon bir xil tong otgan emas. Demak, har kuni yangilik, har kuni evrilish, har kuni o'zgarish bu ongi shuurga. Shuning uchun ham bugungi xalqimiz kechagi xalq emas degan gaplari bejiz emas. Har kuni o'zgarish bo'lib turadi. Shunday ekan, bu qurilishlar, bu bunyodkorlik ishlari bilan ongi tafakkurdagi o'zgarishlar nihoyatda muhim. Ongi tafakkurdagi o'zgarish birinchi o'rinda turadi. Orol bo'yining Nurafshon tongi deb nomlangan mana davlatimiz rahbarini Qoraqalpog'istonga safaridan keyingi o'ylarini ko'rsangiz ham to'lqinlanib o'qiysiz. Xalqimizda bor bo'lgan bir maqol, birlashgan o'zar, birlashmagan to'zar degan gap. Bu nihoyatda muhim, birlikda hikmat ko'p. Ana shu uyg'unlik nihoyatda muhim. Davlatimiz rahbariga xos bo'lgan juda ko'p chizgilarni bu yerda mana 8 ta o'rinda ko'rsatilganki, har bittasi alohida e'tiborga molik. Mana birinchidan siyosiy yetakchining qat'iy va o'zgarmas siyosiy pozitsiyasiga egaligi, boshlagan ishini oxiriga yetkazishdek qat'iyatli va uzoqni ko'zlagan davlat arbobiga xos yuksak fazilat. Uchinchidan davlat rahbarining butun obro' e'tiborini, siyosiy imijini belgilaydigan so'z bilan ish birligiga erishish. 4-dan siyosiy qarashlarda ishchillik, uzviylik va ularni hayotda joriy etishda qat'iy talabchanlikning yuksak darajada namoyon bo'lishi. 5-dan katta xotira quvvati va ichki iroda kuchi tufayli jamiyatning hamma soha va yo'nalishlarini, ijtimoiy hayotning barcha qirralarini bir yo'la nazorat qila olish salohiyati. 6-dan ko'tarilgan masalalar va topshirilgan vazifalarning o'z vaqtida bajarilishiga erishish. 7-dan sharqona boshqaruv madaniyati va rahbarlik odobining yuksak darajada namoyon bo'lishi, jumladan bunda ochiq siyosiy munosabatlar, xalq bilan jonli muloqot, odamlar orasida yurish, ularning quvonch va qayg'ulariga sherik bo'lish bilan bog'liq bo'lgan fikrlar bor. Mana bir narsani dalil sifatida isbot o'rinda aytishim kerakki, davlatimiz rahbarini saylov oldi dasturida, prezidentlikka saylov oldi dasturida uchrashuvlarda kuzatib bilganimiz xalqqa bo'lgan mehr va xalqning qarshaklari va ularni qo'llab-quvvatlashlari inson e'tiborini tortmasdan qolmaydi. Mana saylov oldi dasturi sirdaryoliklar bilan uchrashuvda meni ham ishtirok etishimga to'g'ri keldi. Ana shunda bir narsani aniq bildimki, saylov oldi dasturida xalqni prezidentga bo'lgan mehri, e'tibori, hurmati bilan ana shu birlik va ahillik, birdamlik nihoyatda muhim ekanligini e'tirof etib, mana bu fikrlarni keltirib o'tdim. Hozir men shuni qisqa bir video, bir yerda 5 daqiqa gapirilgan bo'lsa ham, 1 daqiqaligini mana efirga ketgan
24 kanal orqali efirga ketgan variantini sizni e'tiboringizga havola etmoqchiman. Maqsadimiz bir. Bu saylov oldi dasturidagi sizni shunchaki shioringiz emas, balki bizning ham shiorimiz. Maqsad birligi haqida gapirgan paytda Abdulla Oripovning bir she'ri bor. Maqsad bir bo'lmasa, jam bo'lmagaymiz. Jam bo'lsak, boshimiz ham bo'lmagaymiz. Vatan bir, g'oya bir, do'stimiz birodar, dunyoda hech kimdan kam bo'lmagaymiz. Haqni roziligini xalqni roziligidan topishni niyat qilgan yoshlarni bunyodkor avlodni 3-chi renessansning tamal toshini qo'yuvchi va ayni paytda insonlarni o'y tashvishlari bilan yashash odamiylikning eng muhim mezoni deb bilgan va bu yo'lda jon kuydirgan, uzoqni ko'zlaydigan strateg bo'lgan insonga ovoz beramiz. Shavkat Miramanovich Mirziyoyevdir. Maqsadlar mushtarak, taqdir yagona. Chunki maqsadimiz bir. Ana shu maqsadlar birligini ko'rish mumkin. Demak, o'z-o'zidan biz mana shu Turkiy davlatlarining sammitidagi o'ziga xos strategik sifatidagi yo'lboshchi sifatidagi harakatlarini ko'rib, inson g'ururlanadi. O'zbekiston prezidentiga xos bo'lgan bu xususiyatlar butun dunyo tan olayotganligini, Turkiy davlatlar orasida o'ziga xos yetakchi bo'lishini va davrani olib borish va fikrni bayon etish madaniyati o'ziga xos yuqori ekanligini ko'rib, inson nihoyatda g'ururlanadi. Mana shu g'ururlanish behuda emas. Taraqqiyot xalq daholik qudratining natijasi. Har bir davlatni taraqqiyotini o'ylaydi. Hayot uchun yo'llanma, taraqqiyot uchun qo'llanma bo'ladigan kitob sifatida men dastavval yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi deb nomlangan davlatimiz rahbarining kitobini va ustozimiz Oqil Umrzoqir Salimovning ushbu kitobini e'tirof etgim keladi. Bu kitob haqiqatan ham hayot uchun yo'llanma, taraqqiyot uchun qo'llanma. Har ikkala kitob ko'zgu oyna. Demak, biri hayotning ko'zgusi bo'lsa, ikkinchisi taraqqiyotning oynasi bo'lib turganligi nihoyatda muhim. Insonga e'tibor va sifatli ta'lim ham xuddi shunaqa. Shuning uchun ham najot ta'limda, najot tarbiyada, najot bilimda, chunki barcha ezgu maqsadlarga bilim va tarbiya tufayli erishiladi degan davlatimiz rahbarining o'g'itlariga ruhlantirilgan va da'vat etuvchi o'qituvchini mas'uliyatini oshiradigan jihatlar. Xuddi shuningdek, vatan ichida kichik bir vatan bo'lgan mahalla bilan, oila bilan bog'liq pur hikmat bu yerda o'g'itlar o'z ifodasini topgani sizni hech qachon befarq qoldirmaydi. Yangi O'zbekiston ijtimoiy davlat ekan. Chunki bosh qadriyatimiz mehr va tinchlik, yaxshilik ekan. Bu o'z-o'zidan buning taraqqiyotida siz har biringiz o'zingizni mas'ul bilishingiz kerak. Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleyasidan turib, mana oliy minbardan turib davlatimiz haqida, davlat tili bilan bog'liq bo'lgan millatimizni ravnaqi haqidagi ulug' maqsadlarni, eng muhimi nafaqat O'zbekistonga, balki butun jahon xalqlariga tinchlik g'oyasini yoyganligi ham bejiz emas. Bunday g'oyani, tinchlikparvar g'oyani Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan insonlarga tegishli. Faqat ulargina mana shunday fikrlarni ayta olishi va harakat qilishi mumkin. Mana chinakam ma'noda biz har bittasida o'ziga xos dunyoviy va diniy dunyoqarashlarning nisbatini ko'ramizmi? Har bir narsaning o'ziga xos mohiyati borligini ko'rishingiz mumkin bu yerda. Ayni paytda O'zbekistonda ma'rifiy davlatni barpo etish bosqichlari, kattalar tajribasi va yoshlar shijoati uyg'unlashayotganligi nihoyatda muhim. Chunki ustoz shogirdlik an'anasi muhim. Ustoz shogird an'anasi taraqqiyot tantanasi ekanligini aslo unutmaslik kerak. Mana keyin bu yerda yana e'tiborni tortadigan jihat yangi O'zbekistonning buguni va istiqboli bilan bog'liq fikrlarni ko'rasizmi? Har birida o'ziga xos bir harorat bilan, o'ziga xos bir astoydil vatan uchun kuyunish bilan bog'liq jihatlar bor. Ma'rifatsiz hayot yo'q. Ma'rifat jamiyat, ma'rifatli jamiyat sari. Mana ikkinchi qism aynan shunday deb nomlangan. Bu yerda ilm, ta'lim bilan bog'liq holdagi bizning ajdodlarimiz qanday inson edilar? Ularning qoldirgan meroslarini butun dunyo bugun ardoqlab o'rganmoqda. Demak, xuddi shunga o'xshagan holatni ko'rish mumkin.
Devletimiz rahbari sahibkironga xos mos holdagi bir ishni amalga oshirayotganligini o'zimiz ko'rib bilib turibmiz. Mana bunu sahibkironning raiyat fuqaro ahvolidan ogoh bo'ldim. Ulug'larini og'a qatorida, kichiklarini farzand qatorida ko'rdim deganini prezidentimizda ham faoliyatida xuddi shu samimiylikni ko'ramiz, muloqotni ko'ramiz. Ana bu jarayon demak sizga bizga albatta taalluqli ekanligini doim yodda tutishimiz kerak. O'qituvchining qudrati mavqeini oshirganlik degan so'z bu ilmga, ta'limga e'tibor degani. Ma'naviyat millatning xalaskori ekanligini alohida uqtirishda ham juda katta hikmat bor. Mana chunki ma'naviyatsiz kelajak yo'q. Bular hammasi o'ziga xos mezonlar bilan bog'liq. Ma'naviyat uchun, meros uchun, qadriyat uchun qayg'urgan davlat rahbarining fazilati emasmi? Taraqqiyotga faqat mashaqqatli va jasoratli mehnat orqali erishiladi degan gaplar bu shunchaki olmapish og'zimga tush qabrida eshitib bo'lmaydi. Buning uchun harakat kerak. O'zlarining bir fikri bor. O'zni qiynash degan iborani ilk prezidentlik faoliyati paytlarida alohida e'tirof etgan edilar. Biz demak harakat qilishimiz kerak, intilishimiz kerak, izlanishimiz kerak. Farzandlarimiz o'qib o'rgansa, yangi zamonaviy bilimlar bilan oshno bo'lsa, bu bizga nihoyatda muhim. Yana bir narsani e'tirof etish kerak. Sifatli ta'limning muhim mezoni degan paytda biz o'zimiz sohamiz bo'yicha juda chuqur bilimga ega bo'lganimiz bilan va ayni paytda axborot kompyuter texnologiyalarini bilganimiz bilan, zamonaviy texnologiyalar yangiliklar bilan oshno bo'lganimiz bilan va hatto bir necha xorijiy tilni bilganimiz bilan hali sifatli ta'lim degan emas. Sifatli ta'limning bu tanganing ikkinchi tomoni ham bor. Bu muhim tomoni, to'g'ri, lekin ikkinchi tomoni olingan bilim, o'zlashtirilgan malaka, hosil qilingan ko'nikmani talabani ongiga, o'quvchini ongi shuuriga singdirish mexanizmi. Bu pedagogning kommunikativ kompetentligi deydi. Ana shu narsa nihoyatda muhim. Ko'p narsani bilish mumkin, yetkazish alohida. Yetkazish bu alohida fan, retorika bu, notiqlik san'ati bu, voizlik mahorati bu, daholik qudrati. Mana bu o'rinda Chingiz Aytmatovning so'zlari va harakatlari nihoyatda muhim. Inson uchun eng qiyini har kun insoniy bo'lib yashash. Mana Chingiz Aytmatovning keltiradigan fikrlardan biri yangi O'zbekistonning umumplanetar tamoyillari, ya'ni butun dunyo tashvishi bilan bog'liq jihatlarga ham urg'u qilinganki, buning rahnamosi rahbari sifatida o'zlarining shogirdi Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning turganligidan ustoz sifatida Oqil Mirzaquvich ruhlangan, g'ururlangan. Buni alohida e'tirof etib o'tish zarur. Demak, yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi kitobi prezidentimizni va Oqil Mirzaquvich Salimovning yangi O'zbekiston davlati degan kitobi bir-biri bilan uzviy chambarchas bog'langan, bir-birini boyitadi. Shunday ekan, ushbu kitoblarda men hayot uchun yo'llanma, taraqqiyot uchun qo'llanma degim keladi. Kitobni mutolaa eting, o'qing, o'rganing, targ'iboti, tashviqoti mamlakatimizning kelajagi istiqboli uchun. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, azizlarim.